qalbingiz jannatdir, joy olay men ham. Poyingiz qibladir, bosh qo'yay birdam. So'zingiz takrori ulg'ay o'z bolam. Beminnatim jonim, davlatim onam. Onajon, bugun sog'indim ko'proq. Mehrim jo'shdi sizga onajon, biroq ba'zan ranjitganman, mendadir gunoh. Mehringiz ziyoda, suyanchim onam, olamda yagona quvonchim onam. Sajdaga bosh qo'ydim, o'yladim sizni. Sog'liklar tiladim qodir Allohdan. Kamolga yetkazib biz o'g'il qizni, jonajon mehribon munisam onam. Dunyoda tengi yo'q mehribon onam. Yaxshiyamki men onamsiz. Siz yaxshi ko'raman. Bugün onamda tug'ilgan kuni, onajonimda tug'ilgan kuni, meni dunyoga keltirgan aziz mehribonimda tug'ilgan kuni.
Canım, bunaqa yoshlar ko'pini ko'ring. Yuzga kirib yashang. To'ygunizgacha yashang. Onajonim, baxtimizga sog' bo'ling. Doim shunday yosh ko'rinib yuring. Sizni yaxshi ko'ramiz. Jigarim havoning ayollarga shukrona qilamiz. Muborak bo'lsin, yoshlarni ko'pini ko'ring. Nima niyat qilgansiz, niyatingizga yeting. Farzandlaringiz orzu havasini ko'ring. Mana yaqinda Xudo xolasa kelin olasiz. Keliningiz sizga kelin emas, qizdek bo'lib xizmatingizni qilib, yugurib chopqillab xizmatingizni qilib, qiz bo'lib qolsin sizga, kelin emas. Hammamiz vaqtimizga sog' bo'ling. Yana bir marta tug'ilgan kuningiz bilan, shukrona ayolingiz bilan tabriklayman, jigarim. Ham ota, ham ona. Chiroyligim, go'zalim, dilingiz shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Sizga dunyodagi barcha yaxshi tilaklarni tilab qolaman. Chiroyli farzandlaringizni chiroyli rohatini ko'ring. Shularni baxtiga, dadingizni baxtiga, opingizni baxtiga, qarindosh urug'laringizni baxtiga, bizdek dugonalarni baxtiga doim sog' salomat bo'ling. Umringiz bundan-da ziyoda bo'lsin. Kelinlaringiz muborak bo'lsin. Sizga kelin emas, qiz bo'lsin. Mana dadamiz 7 yashar bor edi. Nasibaxon 5 yashar bor edi. Mana chiroyli qilib mana katta bo'ldi, bo'lak bo'ldi. Mana oramizda Sharafatxon yo'q. Mana Sharafatxonni joylarini jannatdan qilsin, oxiratini obod qilsin. Parvardigoriyam Alloh nima niyat qilgan bo'lsang Parvardigoriyam Nasibaxon niyatingga yetsin Parvardigorim. Hamisha o'zi qo'llab, o'zi yo'llasin. Kelayotgan bo'lsang mana kelin olyapsan Parvardigor. Ikkala yosh baxtli, saodatli bo'lsin, uvoli, juvoli bo'lsin. Parvardigoriyam hech kimdan kam bo'lmas. Hamisha o'zi yor olib, o'zi madadkor bo'lsin. Amin. Parvardigoriyam qilayotgan ishlaringga Alloh o'zi rivoyat ato qilsin. To'ydan yaxshi qilib o'tkazgan Alloh nasib qilsin. Chiroyli qilib majlisda o'tkazdik. Rahmat. Rahmat sizga, dada, rahmat. Yakma beni, yakma leylim aman gül. Yakma beni, yakma leylim oran gül. Aman gül. Yakma beni, yakma leylim
farzandlarim meni qadrlab shunchalik menga surpriz qildi. Alloh rozi bo'lsin. Nima niyat qilgan bo'lsak, niyat maqsadlarimizga yetaylik. Xudo xohlasa yaqinda to'y belgilaganmiz. Farzandlarim ham baxtli bo'lsin. Yanagi shu kunlarga Xudo xohlasa sizlarni ham aqiqa to'ylariga chaqiraylik. Allohim shu kunlarga hammamizni yetkazsin. Sizlarga ham kelganinglarga hammasiga. Shuncha g'amlar ko'rganing yetar. Kulishingni xohlayman ona. Duo qilib, omadlar tilab turishingni xohlayman ona. Armonlaring qalbingdan terib, quvonchlarga qo'lingni berib, qizim shu deb ko'ksingni kerib yurishingni xohlayman ona. Men o'zimni osmon demasman, duo qilsang pandlar yemasman. Sen bo'lmasang hech kim emasman, bilishingni xohlayman ona. Men nomingni alqagan oqshom, agar shunday berilsa maqom, eng mehribon ona degan nom olishingni xohlayman ona.